Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Ya bugun ham Bog'at Qal'asi yo'lida eshik qo'yib berdik. Bir qator ko'rsatib o'tamiz sizlarga ishlarimizni. Ko'rib bahosini berasizlar, xudo xolasa. Endi bu yerda 4 dona 90lik eshik qo'yib berdik. Bir dona yarma 120lik. Bularning razmeri 90 2.5 bo'ldi. Yana qullablardan 4 qullabdan qo'yib berdik. Qalin qullabdan zamoklar ham yaxshi zamok, sora kilit, tureskiy. Endi buni qalinligi 0.8likdan bo'lgan. 0.8lik amaliyot, bellar ham tekis ishlangan. Ichkarisida yana rezinkalari bor, suqma rezinka. Endi ichkari tarafi. Endi bu eshiklarimizni baholarini kelsak, bu 90lik eshiklarimiz yana shu turishi 1,5 million so'mdan. Ustanovkasi, dastavkasi hammasi ichida. Bu yerdan bor. Shunday eshiklardan kerak bo'lsa, aytaverasizlar, xudo xolasa yasab beraveramiz. Shu videoni tagida telefon nomerlarini qoldiramiz. Bandinni yarma eshiklari. Bu 120ga 2.5 bo'ldi buni razmeri. Buni bahosi 2,5 million so'm, yana shu turishi. Ko'rib bahosini berasizlar. Endi ichida yana Beksat ustaning ichidan baho berasizlar. Qal'asi yo'lida Beksat. Yana shu usta ishlabdi beriladi. Bundan bor. Endi Hacı bu görün işlerini. Yine Hacı bu. İşlere geliyor. Acayip bize işi. Uzak olsun. Kesbikarımızdan bereket alın. Rahmat. Hiç qanday xilof yo'q ishimizda. Sizlardan qalin qo'ydik, bizlarga ajoyib. Aytilgan vaqtda keldi axir, ha? Aytilgan vaqtda keldi, yine o'zlari dastlabki etdi, o'zlari qo'yib berdi yine. Rahmat. Ha. Adamlara tavsiya etsak bize iş. Aytilgan vaqtida getirib qo'yib beradilar. Ko'ngildagi din bo'lib chiqqan hamma narsasi, hech qanday na yo'q, xilof yo'q. Zamoklarni 5dan kiliti bor, ajoyib. Yana netib buyuraveringlar, qo'rqmang. Endi bu Hacı bobolar ham shu bizani YouTube kanalidan ko'rib zakaz etadilar. Shularimiz kelib o'lchab, razmer olib, shu aytilgan vaqtda kelib o'rnatib berdik. Endi bugun bu aboyni bo'lgan ekan ustalar, nalishni koronasini qo'yib berdik bugun kelib. Bir hafta burun qurib ketverdik. Asa, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammaning ishlarini omad. Shunday ishlardan kerak bo'lsa aytaverasizlar.